Qo'shiq sevar do'stlar, mana bu qo'shig'imizni eshitasizlar. Viloyati Bag'lon ulusvoli Bo'rka qaryai Bo'lakpistani iftixori uchun bu qo'shiqni sabt qildik. Bu qo'shiqni farmoyish bergan aziz og'amiz mamlakati Afg'oniston viloyati Bag'lon ulusvoli Bo'rka qaryai Bo'lakpistadan hozir mamlakati Eronga yashayotgan aziz og'amiz Xolmirzojon azizini o'z buyrug'iga, o'z farmoyishiga, o'zining bitgan she'ri bilan Mazor sohibni qo'shiq aytmog'i bilan bu qo'shiq sab bo'ladi. Bo'lakpistani, qariyani tamom yigitlari, musafitlari, mayda bachalari hamisha shod bo'lsin. Xolmirzojon aziz tarafdan tamomi qariya Bo'lakpistani javonlariga, musafitlariga, mayda bachalariga, mardumiga salomlar bo'lsin. Eshitib xush bo'lingizlar. Xolmirzoy azizing, menga keldi farmoning, menga keldi farmoning. Qo'shig'ingni eshitgin, dilda qo'yma armoning, dilda qo'yma armoning. Do'stlagan xizmatkor bu, toki bo'lsa tomoning, toki bo'lsa tomoning. Ey Bo'lakpista qishlog'ing, sani jannat nishoning, sani jannat nishoning. Ey Bag'londir viloyating, saqlasin Xudoyjoning, saqlasin Xudoyjoning. Qishlog'ingning musafidi, o'zingni qadrdoning. Qishlog'ingning yigitlari, o'zingni qadrdoning. Qishlog'ingning yigitlari, o'zingni qadrdoning. Bo'lakpista qishlog'ing doim bo'lsin lolazor, doim bo'lsin lolazor. Ulusvoli Burkayam har kuni ko'rsang bozor, har kuni ko'rsang bozor. Bozoriga aynansang har raqam mevasi bor, har raqam mevasi bor. Ulusvoli Burkaga Bo'lakpista iftixor, Bo'lakpista iftixor. Bo'lakpistani yigitlari mudom ko'rsang langardor, mudom ko'rsang langardor. Musafirlarini ko'rsang hamisha mehmoni bor, dasturxonni ham ochiq, hamisha mehmoni bor. Mehmon navoz mardumdir, hamisha mehmoni bor. Bo'lakpista qishlog'ingni juvonlari ittifoq, juvonlari ittifoq. Tamom musafitlarni yuragida kinayam, yuragida kinayam. Yaxshi kishilari ko'p, namozxoni ko'proq, namozxoni ko'proq. Xizmatkor mardimi bor, qattan qilmaydi nifoq, qattan qilmaydi nifoq. Ulamo qo'mondonlaring o'zingga bo'lgan chiroq, doim o'zingga chiroq. Xolmirzo mardumingdan umring ham bo'lsin uzoq, Xolmirzo azizim umring ham bo'lsin uzoq. Xolmirzo og'ayjon umring ham bo'lsin uzoq. Bo'lakpista juvonlaring borvardor ekan pilday, borvardor ekan pilday. Musafetlaring taqush toza ochilgan gulday, toza ochilgan gulday. Yuragidagina yo'q katta kichiya birday, katta kichiya birday. Mayda bachalaring bor misli guli sumbulday, misli guli sumbulday. Daraxtlaring mevador, shadi shakari borday, shadi shakari borday. Juvonlaringga salom, hammasi chayindorday. Bo'lakpista juvonlaring hammasi chayindorday. Bo'lakpista qishlog'ingni juvoni chayindorday. Musofir javonlaring qayerda bo'lsa yod qilar, qayerda bo'lsa yod qilar. Bo'lakpista qishlog'im deb yuragini shod qilar, yuragini shod qilar. Bahar qishloqqa kelsang, qishloqni obod qilar, vatanini obod qilar. Vatanim obod bo'lsin deb har yerda faryod qilar, Xudosiga faryod qilar. Eron Turkiyada bo'lsa xizmatini ozod qilar, xizmatini ozod qilar. Bo'lakpista musofirlaring shavqi mevajot qilar, shavqi mevajot qilar. Xolmirzo xizmatini hamisha isbot qilar, hamisha isbot qilar. Biz sobiri mazor mardumini ham shod qilar, mardumni shod qilar.